Assalomu alaykum azizlar, hurmatli muxlislar. Bugun xabarlarga juda boy kun bo'ldi. Shuning uchun tezlik bilan bir video chiqarib yubormasak bo'lmaydi. Fikr mulohazalarimizni chiqarib yubormasak bo'lmaydi. Yarra bo'lib ichida qolib ketishi mumkin. Chunki studiyagacha vaqt bor. Juma oqshomida bo'ladigan studiyamizda batafsil gaplashamiz, lekin haliga solo chiqishimni qilib qo'yishim kerak. YouTube'da juda ko'pchilik so'rayapti. Shuning uchun so'ramagan taqdirda ham fikr mulohazalarini bildirib turishga o'rganganman. So'rashayotgan paytda endi bu narsaga jiddiyroq qarashimiz kerak. Demak, bugungi voqealarning asosiysi albatta darvoqe. Men ushbu videoni tayyorlayotgan paytda Roma o'ynayapti. Roma Kristante gol urdi. Boshqa payt kutib o'tirib, Eldor Shamurodov maydonga tushib, keyin nimadir qilishini kutib o'tirishga toqat yo'q edi. Tezroq tayyorlash kerak, ozgina montajlari bor. Jonli efir qilmoqchi bo'ldim, lekin to'g'risi baribir bir sifatli tarzda taqdim etishni niyat qildim. Demak, Chempionlar Ligasiga qur'a tashlandi. Garchi Chempionlar Ligasini bu yildan boshlab turib, Futbol TV hamda UzReport telekanali orqali ko'rmasangiz ham baribir ushbu turnir muhim, qur'a tashlash marosimi muhim. Qur'a menga juda yoqadigan marosim. Xuddi bir o'yinni o'zi ikki bo'limdan iboratligini bilamiz-ku. Bu Chempionlar Ligasini, o'sha turnirni birinchi bo'limidagi tasavvur uyg'otadi. Shunda ma'lum bo'ladi o'zi kimlar kuchli ekani, kimlar keyingi bosqichga chiqishi mumkinligi. Keyin esa ikkinchi bo'limni ko'ramiz. Ikkinchi bo'limda birinchi bo'limdagi voqealar o'zgarib ham ketishi mumkin. Buni ko'p ko'ramiz futbolda. Lekin aksar holatlarda birinchi bo'limdagi manzara ikkinchi bo'limda kamdan kam o'zgaradi. Demak, birinchi bo'lim haqida gap ketdi. Demak, 2021-2022 yilga qur'a tashlash marosimida A guruhining o'zi bizga super juftlikni taqdim etdi. Mayli kvartet haqida keyin gaplashamiz, lekin juftlik Manchester City hamda PSG jamoalari o'rtasidagi to'qnashuv. Cristiano Ronaldo mana shu soatlarda juda ko'p xabarlar chiqdi. O'zimning Telegram kanalimda ko'p bu xabarni qo'ydim. Rost bo'lsa kerak, har holda ishonchli jurnalistlar aytishdi, xabar berishdi. Hattoki Mendes Juventusga borganligi, Juventusni o'sha sotmasdan shunda qutulish kerakligi xususidagi bir kelishuvni amalga oshirmoqchi bo'lganligi haqidagi xabarlar chiqdi. Chunki oyligi ko'p-ku, oyligi ko'pligidan kelib chiqib, Juventus esa hech bo'lmasa 25 millionga yoki qandaydir bir haliga simvol raqam bilan bo'lsa ham sotishni niyat qilgan. Endi mayli, hali Ronaldo Juventus futbolchisi, shuning uchun oldindan Manchester City'ga o'tgan Ronaldo'ni tasavvur qilmaylikda, shundoq Manchester City'ni ko'rsak ham PSG bilan bo'ladigan uchrashuvi dahshat bo'ladi. Chunki bular o'zi yaqinda play-off bahsida to'qnash kelishdi. Man City futbolchilari PSG'ni musobaqadan chiqarib yuborishdi. PSG Tuhelsiz Pochettino bilan finalga chiqa olmadi. PSG yomon tasavvur uyg'otmadi. Parijlik futbolchilar Bavariyadan o'yin tomonlama kuchsiz bo'lib turib, to'g'risi o'sha o'yin yodimda, ikkita o'yinni sharhlagan edim. Bavariya o'yin tomonlama yaqqol ustunlik qildi. Birinchisi Lewandowski yo'qligi o'z ta'sirini o'tkazdi. Keyingi uchrashuvda ham Myunxenlik futbolchilarning ustunligi sezilib turdi, lekin Parij qarshi hujumlardan unumli foydalanib ketaverdi. Ayniqsa birinchi uchrashuvda tepgan to'pi golga aylanib ketaverdi. Yomg'irli kechada Noyerning qo'lidan qandaydir sirpanib o'tib ketganligi yodingizda bor, Mbappe edi adashmasam gol urgan. Xullas, bu juftlik yaqinda o'zaro to'qnash keldi. Bizga ajoyib oqshomni taqdim etdi. Agar endi Cristiano Ronaldo keladigan bo'lsa, o'tgan mavsumdagi Juventus hamda Barcelona juftligini yodga soladi. Qizig'i, Juventus hamda Barcelona o'tgan mavsum bir guruhdan o'rin olishgan va u yerda Cristiano Ronaldo hamda Leo Messi o'rtasidagi to'qnashuvni guvohi bo'lgan edik. O'yin mana shu ikki juftlikning o'yini ko'p narsani hal qilgan. Yodingizda bor, Cristiano koronavirusga chalingan paytda Messi va uning do'stlari Turinga borib 2-0 hisobda g'alaba qozonishgan, qolgan uchrashuvlarda barcha bir xil natija qayd etgan va Juventus Camp Nou'da 3-0 hisobida yutishi kerak edi va 3-0 hisobida yutgan ham Messi o'ynagan o'sha oqshom. Ronaldo ikki bora darvozani ishg'ol etgan edi, penaltilardan bo'lsa ham, lekin Ronaldo Camp Nou'dan yutib ketgan edi. Keyin esa
Ronaldo yana keldi. Haligi Barselona o'tkazadigan turnirga va unda endi Messi yo'q edi. Hali sekin-sekin yo'q bo'lishlar boshlanayotgan payt edi. Endi tasavvur qiling, Manchester City PSG o'rtasidagi uchrashuvda Ronaldo hamda Messi maydonga chiqib bir-biriga qarshi o'ynasa, hamma bitta jamoada o'ynashini orzu qilayotgan bir paytda qarshi o'ynasa, o'tgan yilgi to'qnashuvlarda ishtirok etgan jamoalar yo'q bo'lib chiqadi. Juventus bilan Barselona boshqa tomonda qoldi. Manchester City bilan PSG yangi jamoalarda ular yana Chempionlar Ligasini boshlab berayotgan bo'lishadi. Bular futbolga shunchalik ta'sir o'tkazaverishadiki, g'oliblikni boshqalar qo'lga kiritayotgan bo'lsa ham so'nggi yillarda. Boshqalar ilib ketayotgan bo'lsa ham, go'yoki e'tiborni o'sha tomonga qaratishimiz lozim bo'lsa ham, bular o'zlariga tortib qaratib turaverishadi, tavba. Shunaqa ham katta futbolchi bo'ladi-da. Xullas, Manchester City PSG shayxlar jamoasi pullar o'rtasidagi jang sochqinlar bo'ladi. Ko'ramiz endi. Ajoyib. Leipzig hamda Brugge jamoalari bu yerda ko'p ehtimol 3-10 kurash olib borsa kerak. O'tgan yil Leipzig bo'lganda Nagelsmann bosh murabbiy bo'lganida, keyin Upamecano ketib qolmaganida, yana Konate ketib qolmaganida ehtimol PSG yoki Manchester City yetarlicha qarshilik ko'rsatishi mumkin derdik. Unday emas. Tan olaylik, unday emas. Endi Leipzig ancha kuchsizlandi. Oxirgi turda 4-0 hisobida g'alaba qozongan va super gollar kiritgan bo'lsa ham sabaslaylar. Lekin Leipzig PSG hamda Manchester Cityga yetarlicha qarshilik ko'rsatgan darajada emas. Brugge yaxshi bir chaqilmas yong'oq vazifasini bajarib beradi. Ikki jamoa 3-chi o'rin uchun kurash olib boradi deb o'ylayman. Endi hamma narsa bo'lishi mumkin. Boya aytdik-ku, 2-chi bo'limda hamma narsa bo'lishi mumkin. B guruhida Atletico Madrid yana Liverpool qarshiligini sindirish kerak. Liverpool yana Atletico Madrid himoyasini buzish kerak. Bilasiz, Liverpool Chempionlar Ligasidan o'sha koronavirus boshlangan paytda aynan Atletico Madriddan chiqib ketgan edi. Javob uchrashuv fenomenal tarzda kechgan. Atletico klubni chiqarib yuborgan. Klub rasmiy chempion edi o'sha paytgacha va qatorasiga chempion bo'la olmasligi ma'lum bo'lgan. Bu yerda Porto bor. Porto zo'r jamoa, baribir yaxshi taklif etadi kurash va 4-chi jamoa Milan. Endi Milan Chempionlar Ligasiga endi qaytdi, 8 yillik tanaffus, tushunish kerak. Milan Chempionlar Ligasining kattalardan hisoblanadi. Qiroli bo'lmasa ham o'sha keyingi o'rinlarda turadigan jamoa. Barcelona, Bavariyalardan ko'p Chempionlar Ligasini yutgan. Umuman musobaqani Chempionlar Kubogi deb nomlangandi. Endi bu yerda tan olaylik hozirgi darajasi bilan Porto bilan ham Porto anchadan beri Chempionlar Ligasi o'ynab kelayotgani uchun Juventusni musobaqadan chiqarib yuborganini inobatga oladigan bo'lsak, Leipzig bilan Brugge o'rtasidagi farqdek tasavvur uyg'otyapti. Milanga hurmatimni saqlagan holda Milanni yaxshi ko'rganim holida ham o'zining darajasini aytayapman, chunki Milan Chalhanoglu ketgandan keyin, Donnarumma ketgandan keyin uning o'rniga kelgan futbolchilar o'rnini qopladi deya olmayman hali. Va o'tgan yilgi eyfariyamida yoki Piolining ishimida ko'rib olishimiz kerak. Buning ustiga Zlatan endi kamdan-kam yordam bersa kerak bu yildan boshlab. Jiru bilmadim. Jiru endi yomon futbolchi emas, lekin yosh e'tibori bilan Milanni Chempionlar Ligasidagi stabil, misol uchun har bir uchrashuvda raqobatchilik qilishiga yordam beradigan darajadagi figura emas, tan olaylik. Shuncha shunday gaplar, Atletico Madrid hamda Liverpool bu yerda yaqqol favorit. C guruhi Sporting, Borussia, Ajax, Beşiktosh. Mana shu guruhlarga qoyil qolaman. Yana bitta bor. To'g'risida turibdi. Sporting, Borussia, Dortmund, Ajax, Beşiktosh. Kim chiqadi bilmaysiz. Kim chiqadi? Borussia sal-pal kuchliroqdek. Sporting chempion bo'lgan. Ajax mamlakat chempioni, Beşiktosh mamlakat chempioni. Mamlakat chempionlaridan ko'ra Borussia sal favoritroq. Shuning uchun bu guruh haqida uzoq tahlil qilib o'tirmaymiz, lekin o'yinlarni ko'rishdek bo'ladi. Yonadi bu tomondan bu tomonga. Ajax ham oxirgi paytlari ancha futbolchilarni ketkazgandan so'ng yangi avlodni yetishtirgunicha o'sha qiyinchiliklarni boshdan kechiradi. D guruhi o'tgan yilgi trioni eslatyapti. Inter, Milan, Real Madrid, Shaxtyor, Donetsk.
To'rtinchisi Sherif. Sherifni tabriklaymiz. Sherif xuddi Vengriya kabi Yevropa chempionatiga borganligi grantlar bilan o'ynaydi. Shaxtyor juda grantpas deyishingiz mumkin, lekin bu guruhda shuning grantlik qila oladi. Real bilan ham Inter bilan ham qanday o'ynashni biladi. Borussiya Minxen Gladbach bo'lganida hammasi mos bo'lardi o'tgan. Lekin bu yerda endi Shaxtyorning imkoniyati qaysi tomonlama oshyapti? Inter Chalhanoglini olgan bo'lsa ham, Milanni zaiflashtirib, Chalhanoglini olgan bo'lsa ham, Conte hamda Lukaku ketgandan keyin ancha kuchsizlandi. Ulgurarmikin Simone Inzaghi jamoani shakllantirishga, uni bilmayman. Bu yerda Real Madrid favoritdek ko'rinyapti, yaqqol favoritdek, ammo Realni guruh bahslaridagi haligi ezmalanib bo'yinishlari bor. Guruhdan baribir chiqamiz u deydi, baribir chiqadi ham. Shuning uchun Inter bilan Shaxtyor o'rtasida ikkinchi o'rin uchun kurash kutyapman. Bittasi uchinchi o'rinni oladi. Sherifda bu guruhda nasiba yo'q, endi qandaydir tasodiflar bo'lib qolmasa. Y guruhi bu yerda ham tanish nomlar trio bor. Bavariya, Barselona, Dinamo Kiyev. Benfica bor edi, adashmasam. Dinamo Kiyev, Benfica, Barselona. Ha, shu uchlik bor edi. Bavariya boshqa guruhda edi o'tgan yili. Bavariya Atletikoning guruhida edi. Chamanda Atletiko 4-0 hisobida mag'lub etgandi, shu yodimda. Demak, B Barselona, Bavariya, Benfica deb qo'yilsa to'g'ri chiqadigan Dinamo Kiyev bu yerda 4-chi jamoa. Yo'q, Benfica bilan kurash olib borsa kerak, yaxshigina kurash taklif etadi. Umid qilamiz. Benfica qattiq o'ynaydi-yu, lekin Dinamo Kiyevdan salgina yuqorida bo'lsa kerak. Buni juda uzoqlashib ketmagan. Barselona hamda Bavariya yaqqol favorit. Barselonaning Bavariya bilan oxirgi o'yini yodidan chiqmagan bo'lsa kerak. Bavariya Nagisman bilan milliy chempionatda unchalik zo'r o'yin ko'rsatmayapti, lekin kubokda maydalab tashladi. Raqibini 10tadan ko'p gol urib tashladi. Shunaqa Bavariya ayab o'tirmaydi, unga farqi yo'q. Agar ushlab oladigan bo'lsa, tishlab oladigan bo'lsa, oxirgacha qiymalab tashlashga tayyor odati bor. Barselona ham shunday qildi-yu. Ko'ramiz endi guruhda unchalikka bormas. Lekin ushbu guruhdan ko'p ehtimol shu B deb boshlanadigan jamoalar chiqishsa kerak. B'ga ozgina bor. F guruhi Villarreal, Manchester United, Atalanta, Young Boys. Manchester Unitedga Villarreal nasib etyapti yana. Final dosh. Penaltilar seriyasida yutqazgan Yevropa Ligasi finalida. Lekin ko'pchilik e'tibor bermayapti bu guruhda. Manchester United albatta kuchli. Endi o'tgan yilgi Villarreal bilan o'ynagan yilidan ko'ra kuchli futbolchi oldi. Ular katta futbolchilar, jamoaning strukturasiga ta'sir qiladigan futbolchilar. Shu bois Sulsher ushbu guruhdan chiqmasa umuman uyat bo'ladi. Gap chiqishda emas, birinchi o'rinni olib chiqadigan guruh demoqchiman. Villarreal milliy chempionatda unaqa ko'rsatmayapti o'zini. Keyin Super Kubokda Chelsea bilan durang natija qayd etgan bo'lsa ham Chelsea'ning iltifoti bilan bo'ldi. Atalanta mana shu Manchester Unitedga zo'r raqobatchilik taklif etadi. Atalanta guruhdan Manchester United bilan chiqsa kerak deb o'ylayapman, Villarrealga hurmatimni saqlagan holda. G guruhi Lille, mana boyagi guruhda edi-mu? Sporting, Borussiya, Ajax, Beşiktaşga o'xshagan guruh bu. Lille, Sevilla, Salzburg, Wolfsburg. Yevropa Ligasi guruhi desangiz ham ishonib ketadi ko'pchilik. Lil, biroz chempion o'zi lekin. Salzburg chempion, Wolfsburg Germaniya Bundesligasida bu yil zo'r o'ynadi, yomon emas. Sevilla o'sha. Lekin Sevilla bu yil harakat qilsa ham yana Chempionlar Ligasidan 3-chi o'rinni qo'lga kiritib, pastki Yevropa Ligasiga tusha olmaydi. Iloji yo'q, bu guruhdan tushib ketishning iloji yo'q. Sevilla xuddi Borussiya singari favorit boshqalarga qaraganda. Lil endi o'tgan yili Yevropa Ligasida guruhda Milanni mag'lub etgan edi, o'shanda bir taassurot uyg'otgan yaxshi. Lekin jamoa bosh murabbiyi ketdi, Nitsa ketgandan keyin Galtier bilan Nitsa Lilni parchalab tashladi. Ko'rdik, Lil birdaniga sochilib, to'kilib ketdi va bu yili ular Chempionlar Ligasida faqatgina pul ishlab olishadi, boshqa nasibalari yo'q. Sevilla bilan Salzburg yoki Wolfsburg shu keyingi bosqichga chiqishsa kerak. Lilga ishonmayapman.
Oxirgi guruh H guruhi Chelsea va Juventus. Chelsea va Juventus Chempionlar Ligasi sohibi Cristiano Ronaldo ketmasa ham, ketsa ham Juventus Chelsea bilan zo'r o'yin taklif etadi. Men shu o'yinni ko'rmoqchiman diqqat bilan chunki Chelsea danda pragmatik futbol ko'rsatadigan Juventus Allegri boshchiligida yana Chempionlar Ligasida furor ko'tarishga tayyorligini shu guruh bahslarida isbotda bo'lish kerak. Chunki keyingi raqiblar Zenit hamda Malmo. Zenit har qancha pul sotsa ham, Rossiyaning City'si bo'lsa ham, Chempionlar Ligasida oxirgi payt umuman yomon o'ynayapti. Malmo bilan 3-chi o'rin uchun kurashsa kerak. Juventus hamda Chelsea da kim 1-chi o'rinni qo'lga kiritadi degan savol yotibdi. Mana shu Chempionlar Ligasining qur'a natijalari yaxshi, qiziqarli o'yinlar bor. Teng-teng raqiblar joylashgan guruhlar ham bor. C guruhi bilan G guruhi o'tgan yilgi sheriklarni esga soladigan guruhlar bor. Inter, Real, Sheriff, Barcelona, Benfica, Dinamo Kiev. O'sha bor. Manchester United, Villarreal juftligini eslaymiz, Atletico, Liverpool juftligini eslaymiz, City, PSG juftligini eslaymiz. Juftliklarini de eslatadigan raqiblar bor. Shuning uchun Chempionlar Ligasini albatta diqqat bilan kuzatamiz. Mana shu marosimda UEFA eng yaxshilarni taqdirladi va eng yaxshilar haqida men alohida video tayyorlagan edim, oldingi videolardan birida. U yerda men eng yaxshi murabbiy hamda eng yaxshi futbolchi haqida fikr bildira turib, murabbiylar masalasida to'xtalgandim. Nima uchun Tuhelni 2-chi o'ringa, Pep Guardiolani 1-chi o'ringa qo'yganimni. Bu yerda murabbiyga bo'lgan simpatiya emas. Tagida juda ko'p e'tiroz fikrlar yozilgan Chelsea muxlislari tomonidan. Bu unaqa emas. Ya'ni murabbiylarni yoki klubiga qarab turib men tahlil qilmayman, balki butun mavsumni olgan edim. Butun mavsumni olganimda Angliya Premier Ligasini qo'shgan holda ta'kidlagandim. Lekin UEFA o'zining turnirlariga e'tibor qaratgan va to'g'ri qildi. Chunki o'zining turniri bo'yicha Superkubokni ham qo'lga kiritgan, Chempionlar Ligasini ham qo'lga kiritgan murabbiy bu Tuhel bor. U qancha ishladi, farqi yo'q. U chempion qildi jamoasini va haqli ravishda 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. UEFA'ning bu qaroriga qo'shilaman. Lekin fikrim o'sha fikrligicha qoladi, bu boshqa masala. Ammo futbolchida har holda UEFA bilan fikrdosh ekanimiz odamni xursand qildi. Jorjinyo degan yodingizda bo'lsa, u yerda yana Kante hamda Debrune bor edi. Kevin De Bruyne'ni futbol sifatida baribir uchalasidan ustun qo'yamiz, hamma biladi buni. Ammo bu yilga berilayotgan baho bo'lgani uchun Jorginho qilgan ishlar, Jorginho'ning terma jamoasiga ham klubiga ham bo'lgan ta'siri, u faqatgina terma jamoani a'zosi yoki Chelsea'ning a'zosi Emerson'ga ham bersa bo'lardi unaqada-da. Emerson uchlikda yo'q u, to'g'rimi? Chelsea'da ham o'ynaydi, Italiya terma jamoasi tarkibida ham Yevropa chempioni bo'ldi. Superkubokni qo'lga kiritdi. 3 ta Yevropaning katta turnirida g'olib bo'lgan futbolchilardan biri, lekin shu bilan birgalikda muhim uchrashuvlarda eng katta ishni qilganlardan, eng katta ishni qilgan uchlikdan biri hisoblanadi Jorginho, ayniqsa Chelsea'ning mana bu Arsenal bilan kechgan uchrashuvini ko'ra turib, ushbu futbolchi o'ziga bo'lgan ishonchini yanada orttiribdi va yanada kattaroq daraja hosil qilibdi degan fikrga keldim. Shunaqa azizlar, biz tabriklaymiz Chelsea muxlislarini. Kante eng yaxshi yarim himoyachi bo'ldi. Mendy eng yaxshi darvozabon bo'ldi. Bu masalada e'tirozlar yo'q. Shunga aytamanda baribir sovrinlar muhim. Sovrinlar muhim. Bu yil haqiqatan da Chelsea mavsumi bo'ldi. Lekin Chelsea'ning Chempionlar Ligasi sohibi bo'lishiga eng yaxshi da'vogarligini undan oldingi videolarda aytganman. Men o'sha chiqdi demoqchi emasman, lekin uning yo'lagi biroz boshqacharoq edi. Charchagan jamoa bilan o'ynaganligini e'tirof etib aytgan edim. Bu yog'iga Chelsea fenomenal o'yin ko'rsatib ketdi. Bu yili bu jamoa tarkibiga Lukaku kelib qo'shildi va jamoa endi Lukaku aytayotgan bo'lsa kerak. Eng zo'r kim bu? Kante, eng zo'r kim bu? Jorginho. Eng zo'r men bo'laman deb da'vo qilib o'ynasa ajablanmayman va bu faqat Chelsea'ga boshqacha bir rang ulashadi. Boshqacha rang. Men misol uchun sovrinlar keltirib tashlaydigan demoqchi emasman. Bilmaymiz hali oldinda nima kutib turibdi, uslub qanday qorishadi, qanday qovushadi bir-biriga.
lekin Chelsiga misol uchun bir futbolchi uchun, alohida futbolchi uchun muxlislik qiladigan o'sha toifa muxlislar ham bor, qo'shilishdi. Lukakuning alohida muxlislari bor deb o'ylayman. Uning o'yinini ko'rish uchun oyna jahon tomosha qilib o'tirgan muxlislar bor deb o'ylayman. Mana shu tomondan Chelsi kuchayapti, Chelsi borgan sari katta jamoaga aylanyapti. Chelsi muxlislarini tabriklaymiz. Birinchidan sovrinlar bilan, ikkinchidan mana bu futbolchilarning sovrinlarini terib olib ketgani bilan. Shunaqa. Ushbu video yoqqan bo'lsa, hali YouTube'dagi blogerlarning tabrini aytganda ko'proq like bosing. Salomat bo'ling. Ko'rishguncha.